Assalomu alaykum azizlar, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kanalning streamlari va ayni paytda Insta Live azizlar suhbatdoshimiz islom olimlaridan biri Hasan Yahyo Abdulmajid janoblar. Assalomu alaykum. Chachmayapsizmi? Xursandmiz sizni ko'rganimizdan. Qarang, yomg'ir yog'yapti. Yomg'irda odatda duolar ijobat deyishadi. Endi shunday go'zal vaqtlardan biri qanaqa duolar qilish kerak yomg'ir yoqqanda? Allah'ın bu yomg'irni manfaatliligi. Juda ko'p yog'ganda havoli mala alayna deydi. Ustimizga emas, Alloh atrofiga yog'arasiz. O'zingiz ham shunaqa duolar qilib turasiz. Yomg'ir kayfiyatingizga qanaqa ta'sir qiladi? Men yomg'irda bilan baytim xursand bo'lib, mazza qilaman. Juda cho'zilib ketsa, odam kayfiyat endi. Noqulaylikda paydo bo'ladi shu. Kayfiyatga ta'sir yo'q, noqulaylik paydo bo'ladi. Bir joyga kelib chiqish va hokazo. Bu ko'payib ketadi. Qadam ayolingiz paydo bo'lib qoladi. Noqulaylik emas. Tushunarli. Sizga qorida murojaat qilsam to'g'ri bo'ladi, to'g'rimi? Hasanxon qori janoblari, siz ayni paytda boshqa masjidda faoliyat yurityapsiz. Oldin boshqa joyda edingiz. Bu o'zgarishlarni qanday tushuntirasiz? O'zi men o'zi faoliyat boshlaganimdan beri bir qancha masjidlarda ishlab kelganman. Ya'ni ma'lum tuganimizdan keyin Ashxobod masjidida ishladim, Minorda muddat ishladim, keyin Istanbul masjidida ishladim, keyin Shayx Hazrat masjidida. Hozir Muhammadiy Hasan masjidi. Tabiiy hol. Qancha mikrofonda nosozlik bor? Ko'ramiz mikrofon. Ishlamayaptimi? Ishlayapti-ku. Yo'qmi? Qani almashtirib ko'ramiz endi buni bu yoqqa beramiz. Davom etamiz. Tushunarli. Shayx hazratlarining tushuntirish uslublari juda ham boshqacha edi. Demak, har gal eshitsak osonroq tushunamiz. Lekin bugun oson tushuntiradigan domlalar nazarimda kam. Nega? Hozir ham tushuntirishda, ya'ni xalqimizga ilm ma'rifat yetkazishda o'zini uslubiga ega olimlarimiz, ahlimlarimiz ko'p. Odatan tushuntirishni oson bo'lishi chuqur tushunganda hosil bo'ladi. Siz qaysi bir masalani, qaysi bir mavzuni, qaysi bir sohani yaxshi o'rgansangiz, oson tushuntirasiz. O'zingiz yaxshi o'rganmagan mavzuni tushuntirishingiz tabiiy qiyinroq bo'ladi. Qaysi mavzu siz uchun? Hazrat rahmatullohi alayhida endi shu ba'zi katta. Birinchidan u kishida dunyo qarashi keng. Ikkinchidan har bitta mavzuda gapirsalar ilm bilan oldin o'rganib keyin gapirardilar. Uchinchidan endi har bir kishining o'z uslubi bo'ladi. O'sha bilan har bitta olimni rangi ajraydi. To'rtinchidan tajriba katta, tajriba katta edi. Keyin katta ustozlardan ta'lim olganlari, xalqaro miqyosda faoliyat yuritganlari, bu bunga o'xshagan omillar va avvalo o'zi hammasidan ustida turadigan Allohning tavfiqi. Ana o'sha ne'matlar tufayli, imkoniyatlar tufayli hazratda o'ziga xos, demak, tushuntirishda, yetkazishda imtiyozlari bor edi. Qaysi mavzularni tushuntirish siz uchun qiyin, murakkab? O'zim yaxshi o'rganmagan mavzu. Qaysi mavzularni hali o'rganish bo'lmadingiz? Ko'p. Aflotun bir kuni Suqrot aytibdi, men hech narsa bilmayman, ko'p narsani bilmayman deyavorar ekan. Desa Aflotun aytibdiki, ustoz, biz siz shogirdingizmiz, biz u dunyoni narsasini bilamiz deb kerilib yuramiz. Siz ustoz, nega ko'p narsa bilmayman deysiz? Desa, bu yoqqa kel debdi. Devorga kichkina doira chizibdi. Bu seni bilganlaring. Yoniga kaota doira chizibdi. Bu meni bilganlarim. Endi aytchi, mana shu doira, seni doiraning atrofidagilar tashqarisi, bilmaganlaring. Men bilgan doiraning ichidagi tashqarisidagilar men bilmaganlar. Aytchi, kimning doirasini atrofi katta?
Ya'ni inson o'rgangan sari bilmagan narsasi ko'payib boradi. Bilmagan ko'p narsani bilmasligi, ko'p narsaga hali demak ilmi bilmi yetmasligi o'ziga ravshanlashib boradi. Shu ma'noda bilmagan narsamiz juda ko'p. Bugun yoshlarga qaysi mavzularni ko'proq o'rgatish kerak deb hisoblaysiz? Yoshlarga bugungi kunda hamma ilm kerak. Lekin birinchi masala ilm ikki xil bo'ladi. Ya'ni siz mutaxassisligingizga xos ilmlar bo'ladi. Umumiy sizning dunyo qarashingizni belgilab beruvchi, shakllantiruvchi ilmlar bo'ladi. Kishi o'zi hayotida uchraydigan mavzularda, sohalarda qaysidir darajada ma'lumotga ega bo'lish kerak. Nimadir bilish kerak. O'sha ya'ni dunyo qarashi kengroq bo'lishi uchun. Lekin bitta sohani yaxshi o'rganib, bitta sohani mutaxassis bo'lish kerak. Shuning uchun yoshlarimiz bugungi kunda nimalarni bilish kerak desa, birinchi o'rinda dinini yaxshi bilish kerak. Dinini bilmagandan keyin kim nima desa ergashib ketyapti. Qayerdaligi bir yaxshi da'voni qilsa ketaveradi orqasidan, bayrog'ini ko'rib. Nimadan? Bilimsizlikdan. Agar o'zi dinini e'tiqodini sof holatda yaxshi o'rganib bilib olsa, ana shunaqa behuda ko'chalarga aralashmaydi, aldanmaydi. Ikkinchisi o'zining shaxsiy hayoti uchun kerak bo'lgan halol harom, to'g'ri noto'g'ri masalalarni ilmini bilish kerak. Uchinchisi axloq ilmini bilish kerak. Odob qanaqa, kim bilan muomala munosabat qanday bo'lish kerak? To'rtinchisi zamonasini ilmini bilsin. Hozirgi mana kelajak avlod hayot turmush kechirishi uchun qaysi ilmlarga muhtoj bo'ladi? Kasb hunar ma'nosidami, odamlar bilan munosabat ma'nosidami, qaysi ilmlarga muhtoj bo'ladi? Shuni bilish kerak. Shuni Rahmat Farida yozyapti, iltimos savolimni yetkazing dedi. Allohning qahrini uyg'otadigan eng yomon amallar bu qaysi amallar? Shirk. Shirk va kufr. Endi shirk qattiq qoralangan va Allohni inkor qilish mulhidlik. Undan da og'ir hisoblanadi. Chunki mushrik Allohni tan oladi. Allohni yo'q demaydi, yaratuvchi bor deydi. Lekin Allohga xos bo'lgan xislatlar va sifatlarda boshqa maxluqni ham mushtarak deb e'tiqod qiladi. Bu mushrik bo'ladi. Shirkni Alloh kechirmayman degan. Agar tavba chin bo'lmasa, u tavba bilan ketmasa kechirilmaydi. Boshqa gunohlarni Alloh tavbasiz ham kechirishi mumkin. Lekin shirkni tavbasiz kechirmaydi. Ha, kufr, ya'ni Allohni shirk, Allohni tan olib, yoniga Allohga boshqani sherik qilish og'ir gunoh, nihoyatda qattiq qoralangan. Lekin Allohni bir yo'la inkor qilish, yaratuvchini inkor qilish undan da og'ir gunoh hisoblanadi va undan da Allohning qahriga sabab bo'ladi. Rahmat. O'zbekiston 91 yozyapti. Otam ko'p ichadilar, ichmang deb ko'p aytaman. Gohida qattiq gapirib qo'yaman. Men otamga oq bo'ldimmi, menga nasihat qiling. Qattiq gapirmasin. Nimaga qattiq gapiradi? Payg'ambarning vazifasi yetkazish. Boshqalar nima yana undan ortib o'tib bir narsa qilaman deydi. Qur'on Karimda Ibrohim alayhissalomning o'z otasi bilan bo'lgan suhbatlari zikr qilingan. Maryam surasida keladi. Inna Ibrohim la'awwahun halim. Ibrohim nihoyatda ko'ngilchan, yumshoq shunaqa odam edilar. Va otalariga nihoyatda mushfiq bo'lgan. Otasi buttarosh edi. Buttarosh bo'lgandan keyin qolgan boshqa ishlarni ham qilaveradi. Otalariga bo'lgan xitoblarida ya abati otajon deb murojaat qilganlar. Keyin otalariga menga vahiy keldi, Alloh yagona ekan, undoq ekan, bundoq ekan, shaytonga ergashmang deb yetkazgan tamom. Shunda otalari aytadiki, ey Ibrohim, agar sen mana shu ishlaringda yana davom etib menga yana da'vat qilaman desang, men seni quvib solaman, o'qilaman, bu qilaman deb tahdid qiladi. Shunda Ibrohim alayhissalom bo'lmasa men Allohga yuklanaman xolos dedilar va bir umr emas, shu otasi o'tgandan keyin ham hatto Alloh subhanahu va taolo oting bo'ldi, iymonsiz ketdi, endi foydasi yo'q degan vahiyni qilgunicha otasiga mag'firat so'ragan. Ibrohim alayhissalom. Shuning uchun ota bo'ladimi, aka-uka bo'ladimi, opa-singil ona bo'ladimi? Bir yomon ishdan uni qaytarishda, unga bir yaxshi ishni tavsiya qilishda bu
bu ilim bilen buluş gerek. Bu amr-ı maruf davet ilmi, özüge yarışa, meleke özüge yarışa, demek ilim takoza kıladı. Şunun için otasiga, onasiga, misal üçün, bazılar, bazı bir yiğitler, şimdi cüle ağır halat. Saval sorgan cahilleri bugün, anam aldı ya köp erkeğiyle kip gitti, ne de kaytarsan buladı. Ona ona kımayın desek, senin işin bulmasın değil. Mesela cüle ağır halat. O otası hiç kendine beter. Şimdi o şeyin halatlarda ne kıladı? Farzan. Farzan, ata anaga, farzan değil, bu için beceri uğradı. Lekin ularni bir yomon ishdan qaytarmoqchi bo'lsa, hikmat bilan. Har bitta insonning qabul qilish qobiliyati fe'li har xil-ku. U qabul qiladigan suratda imkon qadar. Yetkazsin. Yetkazishdan charchamasin. O'rni kelganda kechagi kunni gapiravermaydi. Qabul qiladigan paytni poylab, qabul qilishidan umid bo'lgan paytda. U tahdid qilish va hokazo zug'um o'tkazish ma'nosida emas. Yo'inki beodoblik. Hikmet bilen, mehir bilen gapirse, ilim bilen gapirse, o şeyinde kendisi hamara bulur, tahsil bulur. Ve insan bilinç gerek ki, min yakınımız bu gende ham, biz yetkazıştan nariye, bizi hakkımızı, vekalatımız hem yok, masuliyetimiz hem yok. Yetkazsın, koyanı göz cevabı verir. Allah için sizde hürmet kılıçlarına yazı şey yaptı. Ha? Allah için. Allah'a rahmet teşekkür ederim. Allah'a rahmet. Kur'an'ın bütçe tercümesi okusak ham, hatam kılıçke kıradı mı? Yok. Kur'an-ı Kerim'in Arapça öz telaffuzda, öz lafzda, Arapça suratı da tılavat kılgende yine o hatim buladı. Lekin manalarını okusa hem sevap buladı, acir buladı, ilim buladı. Elbette öz hatimden gözlenen maksat hem fakat lafızını okusunu öz ilemez. Manalarını hem itibarga alınken. Lekin hatmi Kur'an diyen ibare bu Kur'an tılavatı işletilirdi halas. Tilovat qilganda, to'liq o'qiganda, o'qiganda ham bir oyat butun qolsa xatm bo'lmaydi. Bir oyat ba'zi bir kalimalar tushib qolsa, Allohdan mag'firat so'raymiz, xatm desa bo'ladi. Lekin bir oyat to'liq tushib qolsa, u xatm bo'lmaydi. Hatto bir oyatni ham qoldirmasdan, alhamdulillah boshdan vannasgacha har bitta oyatni to'liq o'qib, arabcha tilovatini qilsa, o'sha u xatm bo'ladi. Rahmat. Suhrob so'rayapti, bir banda zino qilsa va u astoydil tavba qilsa Alloh kechiradimi? Albatta. Agar astoydil tavba qilsa Alloh kechiraman deb va'da qilgan kechiradi inshaalloh. Endi u tavbasini sharti qaytib gunohga qaytmaslikka ahd qilish kerak. Rahmat. Afsus lanomat bo'lish kerak. Qur'onni o'rganishda demak ozir xatolar bo'lyapti. Bu gunohmi deydi shaxsan? Endi hech kim Qur'onni birinchi o'qigandan boshlab bexato o'qimaydi. Asta-asta o'rganib, bexato o'qiydigan bo'ladi. Faqat bu yerda bitta tavsiya bor. Shoshmaslik kerak. Masalan, hozir yaxshi qo'llanmalar chiqqan. Agar Qur'on o'qishda ko'p xato qilib qo'yayotgan, yoki savod yetishmayotgan bo'lsa, o'sha audiosi ham bor, kerak bo'lsa video darsliklar bor. O'sha qo'llanmani hafsala qilsin bir oy. Bir oy, ikki oyda o'sha qo'llanmani o'qib chiqib olsa, savodi oshadi, bexato o'qiydigan bo'lib qoladi. Undan keyin ruschali Qur'on chiqqan hozir. Dastlab xatm qilayotganlarga men doim tavsiya qilaman. Siz darhol o'zingiz xatmga tushib ketmang. Ruschali Qur'on bilan xatm qiling 5-6 marta. Har bitta oyatni bitta-bitta o'qib beradi, orqasidan o'qiysiz. Mana shunda keyin xatolar oldi olinadi. Rahmat sizga. Aziza so'rayapti, xo'jayinning ishlari to'xtab, qarzlari ko'payib, rizqdan qiynalib turibmiz. Bunda meni ham biror aybim bo'lishi mumkin. Nima yordam qilsam bo'ladi deb yozdi. Avvalo istig'for aytish kerak va erimni haqqiga ham istig'for aytiladi, ya'ni erimning gunohini kechirgin. Otamning gunohini kechirgin deb duo qilish bor. Ayolimning gunohini kechirgin. Chunki Alloh subhanahu va taolodan mag'firat so'rashda mu'min musulmon odam bitta o'zi uchun so'ramaydi. Butun musulmonlar uchun va boshqalar uchun ham so'rash kerak. Er o'zi ham istig'for aytish kerak. Istig'for. Istig'for rizqning keng bo'lishiga eng katta sabablardan hisoblanadi va uning haqqiga boshqalar ham mag'firat so'raydi. Yaqinlari, ayoli, farzandi. Ikkinchisi, zikr bilan ovqat qilishda baraka bo'ladi. Imkon qadar tahoratli bo'lish kerak. Endi tahoratni doim topolmasligi mumkin. Shuning uchun zikr bilan doim. Hozir oziq-ovqatlarni tayyorlashda zikr bilan bismillah deb boshlab, keyin Alloh o'zing baraka ber deb Allohni yodda tutgan holatda ovqat qilganda bizni oldingi ulug'larimiz
o'rgatishgan. Ana o'shanda xonadonda rizqda baraka yaxshi bo'ladi. Bundan keyin sahar turish rizqning barakasiga sabab bo'ladi. Afsuski, mana shu ayniqsa poytaxt aholisi juda ko'p ertama uxlaydi. Bu hech bo'lmasa namozdan keyin kun chiqquncha bir muddat o'z asli zikr bilan ibodat bilan band bo'lish kerak. Keyin bir qozg'ini mizg'ib, keyin ishga ketsa bo'ladi. Vaqt chiqsa shunga harakat qilish kerak. Shuning uchun erta turish va uyni saranjom tutish. Ayol kishiga tegishli jihatlarni aytayapman. Va janjal qilmaslik, janjal barakani ko'taradi. Sabrda bo'lish, Allohdan so'rash, duoda bo'lish. Bu mana shu kabi g'oyibona duo, duoni qilayotganini xo'jayinga aytmagandan ma'qul, chunki shunda xolisroq bo'ladi. Men siz duo qilyapman degan gap xursand qilish uchun aytib qo'ysa bo'ladi. Lekin har galgi duosini izhor qilib haliga ixlosni yo'qotib qo'ymaslik kerak. Mana shunday amallarda bo'lsa ayollar inshaalloh oilada baraka bo'ladi. Shuni nazargada bir marta eslatib o'tamiz, suhbatdoshimiz islom olimlaridan biri Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Ayrim domlalar ahli ilmlardan ayrimlari o'ziga juda katta ta'riflar ham beradi. Kimlarni shayx deb murojaat qilasiz? Balkim o'zingiz qatoringizdagi, o'zingiz safingizdagi safingizdagi olimlardan bo'lishi mumkin. Umuman zamonamizda hozir o'zbeklarga deyapsiz, o'zbek olimlariga shayx deb murojaat qilasiz. Endi biz ko'plar bilan o'z qadrdonmiz. Odatdan betakalluf murojaatga o'rganganman men. Endi shayx deb aytishimiz mumkin, ehtirom yuzasidan ustoz degan ma'noda. Ba'zi bir yaqinlarimizni, ahli ilmlarimizni ustozlarni shayx deb murojaat qilishimiz mumkin. Mana chin dildan kimni aytasiz? Hozir ayni vaqtda mi? Ayni vaqtda. Odatda murojaatni ishlatmayman men. Chunki siz o'zaro murojaatlarda mumkin, ba'zi bir sheriklarimiz bor, odamlar tanimaydi ularni. Shayxona degan arabcha ibora bor, shayxona deb qo'yamiz. U endi o'zbekcha muloqotda ishlamaydi ko'p. O'zbekchada domla, taqsir, hazrat, qordomla, ustoz, mana shu gaplar ishlatiladi. Shayx o'zi arabcha so'z. Uni ekvivalenti turibdi bizda, o'zi ustoz. Arablarda odamlar shayx degan so'zni o'ylaydiki, bir qanaqadir tashkilot tomonidan beriladigan unvon deb o'ylaydi. Unaqa emas. Shayx degan so'z arablarda hozir iste'molda ustoz degan ma'noda ishlaydi yoki domla degan ma'noda ishlaydi. Xuddi o'sha so'z bizda turibdi-ku o'zbekchasi. Doktorlik bor, u unvon. Arablarda, masalan, biz arab ustozlarimiz, shayxlarimiz bilan gaplashganimizda ular mana murojaat bo'lganda, intervyu bo'lganda siz nima deb tanishtiraylik desangiz, shayx palonchi deb tanishtir demaydi. Chunki shayx deb aytish oddiy holat hisoblanadi. Ular doktor bo'lsa, doktor deb tanishtirmaydi deydi. Al ustozi doktor bo'lsa, undan ham katta bo'ladi. Katta ustoz doktor deganda endi. Agar al ustozi doktorni olgan bo'lsa, unvonni. O'sha unvonni yozadi. Kitoblarda ham e'tibor, kitobda ham, muloqotda ham, o'zini tanishtirishda ham doktor yoki ustoz doktor degan unvonni qo'shib gapirishni tavsiya qilish bor. U unvon sifatida. Shayx degan ibora har qanaqa diniy sohib vakiliga ishlatiladi. Tushundim. Masalan, talabani ham shayx deyaveradi ular. Modomiki diniy ilmga kirishdimi, shayx deydi, yo shayx deyishadi. Ko'chalarda masalan bozorda ketgansa, ko'rinishi talabani ko'rinishimi, yo shayx deydi. Kattaroq bo'lsa, yoshda bo'lsa, yoshroq bo'lsa ustoz deydi. O'sha biz endi o'sha asl iste'moldan boxabar bo'lganimiz uchun men o'zim tabiatan men hozir siz savolingizdan kelib chiqib o'zim tahlil qilyapman. Asl iste'moldan boxabar bo'lganimiz uchun biz uni o'zbekchasini ishlatamiz. Ustozlarimizga, o'zbek ustozlarga arab ustozlarga arabchasini ishlatamiz. Turkcha turkchasini ishlatasiz afandim deysiz. Efendim. Efendim deysiz. Unda mayli, keling, o'sha doktorlik maqomida kim bor bizda hozir? Mana yaqinda rahmatli Termiziy domla nomzodlik qildilar doktorlikdan. Abduqodir domla qildilar adashmasam. Keyin Azizxo'ja domla qilganlar bu yil mana yilni boshlaydi. O'tgan yil edi. Ya'ni Islom akademiyasida diniy fanlar bo'yicha doktorlik ilmiy unvonlar olish imkoniyati yaratildi mana shu oxirgi yillarda alhamdulillah. Shu e'tibordan bir qancha ahli ilmlarimiz hozir doktorlik yoqlayapti. Sizchi, siz ham? Men hozir bu yil niyat shu niyatdaman. Tushunarli. Men doktorantman hozir akademiyada.
bir yıl mücadele şu yaklaşmış ki. Rahmetli Kara bir intervjusida tanbih bergan ham ko'rganmiz. Meni Sayyid bilan ismi sharifini to'liqroq yozing deb kimgadir tanbih bergan kishi o'sha Sayyid Rahmetli Kara Termiziy yana bilmadim. Shu uzun uzun otlar siz ham o'zga hech tanlashga o'ringanmisiz? Masalan, Shayx Husanxon, Yahyo Abdulmajid, Husanxon, I'm sorry. Ay uzr. Shayx masalan qanaqadir doktor degan unvonlar. Yo'q. Men o'zim urinmaganman ham, istamayman. Bizga otamiz qo'ygan ism bor, o'sha yetadi. Qolganini odamlar o'zlari ko'ngildan chiqarib, biror bir so'z bilan xitob qilsa, domla deyish mumkin, qoraka deyish mumkin, kimdir ustoz deb bilsa, ustoz deyish mumkin bizdan nimadir ta'lim olgan bo'lib e'tiboridan. U ularning ixtiyori. Lekin egizagingiz Husan Buxoriy deb aytamiz egizagingiz. U arablardan kelib chiqqan narsa. Arablar biz yurtdagi biz O'zbekiston Mavron nahridagi hammani Buxoriy deyoradi. U Anjaliy bo'ladimi, Buxoroli bo'ladimi, Tashkentning farqi yo'q, Buxoriy deyoradi. Ular arablar bu yerda. Ukamga o'sha O'zbekistonlik bo'lgan uchun Husayn qaysi Husayn desa endi boshqa Husayn ham bo'ladi-ku. Husayn Buxoriy. Buxoriy Husayn desa u material tayyorlaydiganlar shogirdlar-ku. Ular o'sha arablarning orasidagi iste'moldan kelib chiqib shu unvonni ishlatib olgan. Ukangizning ham ilmi juda go'zal, biz u kishidan ham kuzatamiz, lekin omma oldiga kam chiqadi. Qanday taqiq bormi, nega? Yo'q, siz o'qitib beringiz. Chiqib yuribdi-ku. Men nima, men xo'ja emasman bunga. Munosabatingiz yaxshi aka ukalar. Albatta. Tushunamiz. Ezaymiz-ku. Ahli ilmlar o'rtasida ham raqobat bormi, Hasanxon aka? Bo'lish tabiiy. Raqobat bo'lish kerak. Lekin hasad bo'lmasin. Tushunarli. Nimadan raqobat bo'lish kerak? Ilmda raqobat bo'lsin. Bo'lsin. Xizmatda raqobat bo'lsin. Dunyo shu bilan obod bo'ladi. Raqobat bo'lmasa bo'lmaydi. Raqobat bo'lishi tabiiy. Siz masalan do'konni bemalol 4 ta mol bilan yurgizayotgandingiz. Yoningizga bitta do'kon 10 ta mol qo'ydi. O'tirasizmi 4 ta mol bilan? Yo'q, siz 15 ta qilasiz. Shunda bozor yuradi. Tabiiy. Siz uni sindirish uchun qilmaysiz. O'zingiz ham yashashingiz uchun kerak, masalan. Yo'inki xalqqa xizmat qilish ma'nosida. Kimdir bir ishni ixtiro qilib, xalqqa bir narsani taqdim qilsa, ikkinchi bir odam yaxshilikni havas qilib, men ham shunaqa qilsam bo'lar ekan deb bir-biridan o'rnak oladi inson. Mumkin, buni raqobat, sog'lom raqobat bo'lish kerak. Sog'lom raqobat bilan hamma soha rivojlanadi. Hamma soha sog'lom raqobat bilan oyoqda turadi. Hasad boshqa narsa. Hasad boshqadagi boshqaning muvaffaqiyatiga to'siq bo'lish. Bu mumkin emas, bu harom. Lekin siz birovni ko'rib, men ham shu masalan, mana falonchi doktorni yoqlayapti. Men ham yoqlasam bo'lar ekan. Marhamat, yaxshi bo'l. Falonchi masjid qurishda chiroyli masjid qurdi. O'sha masjidda o'sha xalqni shunga kamarbasta qildi. Men ham qilsam ekan, kimdir masjidga xizmat qiladi, domlalarimiz juda ko'p. Shu masjidlarni qurmishda bosh bo'lib turmasa, odamlar qulab kelishi oson emas. Shuni o'shalar malakasini olganda Hasanxon aka raqobat qilsin marhamat, xalqqa xizmat bo'ladi. Lekin baribir hasad borda shakllanadi. Bo'ladi. U endi o'sha inson hasaddan nasibasi bo'ladi. Hasad ikki xil bo'ladi. Qalbni o'zidagi kechinmadan iborat bo'ladi, amalga oshish bo'ladi. Qalbdagi kechinmani tozalash bu yuqori maqom. Shunday bo'lish kerak aslida. Lekin agar qalbdagini yo'qotolmagan taqdirda ham amalga oshirmasligi kerak. Shuning uchun Hasan ibn Basri aytganlarki, kishi hasadni amalga oshirmaguncha, ya'ni hasadga tayanib bir yomonlikka qadam bosmaguncha hasadini Alloh kechirishi mumkin. Lekin hasad orqasidan birovga zarar yetkazishga o'tsa, birovga to'siq bo'lishga o'tsa, bu unga zulm hisoblanadi. Endi u odamning ham kechirimi masalan lozim bo'lib qoladi. Shuning uchun Hasan ibn Basri rahmatullohi gaplari shu. Kishida qalbida hasad bo'lishi mumkin. Lekin uni ro'yobga chiqarish xato. Ammo qalbdagini ham yo'qotish bu fazilat. Shunday bo'lish kerak. Ruhiy tarbiyaning asosiy vazifalaridan biri aynan shu illatni davolash hisoblanadi shuning uchun. Rahmat go'zal javob uchun. Tushuntirib berishda qaysi birini ko'proq tavsiya qilasiz? Abror Muxtor Ali yoki Shukrulloh domla? Nimasini tushuntirish kerak? Yo'q, tushuntirib berishida ommaga o'zining fikrini, ilmini. O'zi asli insonlar xilma-xil bo'ladi. Ko'z qoshlari har xil bo'lgani kabi fe'l-atvori har xil bo'ladi. Fahmi har xil bo'ladi.
ilmiy səviyyəsi hər xil olur. Hər kimə hər xil. Kimdir ilmiy gəpni yaxşı düşünədi? Ali çuvalangan gəpni halamaydı. Kimdir ilmiy gəpni düşünə almaydı? Çuvalangan gəpni eşitkisi gələdi. Kimdir baqırıb gəpirgəndə omlanı eşitkisi gələdi? Kimdir yumuşaq gəpirgəndə eşitkisi gələdi? Adamlar yani nas maadim Resulullah kemal aleyhissalatu vesselam aytganlar kişiler madanlarga o'xshaydi. Xilma xil bo'ladi. Kumushi bor, tillasi bor, misi bor, simobi bor. Hamma har xil bo'ladi. Har kim o'ziga o'zining rangiga, o'zining rangidagi odamni eshitadi. O'zining rangiga tushganiga ergashadi. Shuning uchun har bitta ahli ilmda o'ziga yarasha fazil bor va o'ziga yarasha ularning yutug'i bor. Tushunarli. Rahmat. Mana shukrlar domlani ham tinglovchilar juda ko'p, muxlislari ko'p. Lekin meni boshqa bir narsa qiziqtiradi. Uning nutqida ko'cha so'zlari ham ko'p. Bu to'g'rimi? Me'yor bo'lish kerak har bir narsada. Keyin maqom bo'lish kerak. Masalan, men oshxonada boshqacha gapirishim kerak. Oshxonada oddiy gapirishim kerak. Lekin darsxonada boshqacha gapirishim kerak. Darsxonada oshxonaning gapi, choyxonaning gapi, choyxonada darsxonaning gapi tushmasligi mumkin. Shuning uchun endi men har bir kishini kuzatib tahlil qila olmayman. Lekin umumiy qoida ma'nosida aytishimiz mumkin, xolis savolga javob ma'nosida. Mihrobning o'zining salobati bor. Va o'zining, demak, mas'uliyati bor. Rasululloh akam alayhisolatu vasallamning maqomlari hisoblanadi. Shuning uchun mihrobda o'ziga munosib so'z turish, o'ziga shu mihrobga yarasha mas'uliyat bilan so'zlash bu har bitta mihrobga chiqqan kishining majburiyati hisoblanadi. Bunga kishi qanchalar amal qilsa o'ziga baxt-saodat, o'ziga sharaf bo'ladi, o'ziga darajat bo'ladi. Lekin mezonni har kim o'zicha qo'ymasligi kerak. Masalan, meni didimga tushmasanglar, shu nojoiz deyishim xato. Mezonni ilm ahli beradi. O'shuning uchun omma bu narsalar yakka shaxslar bilan hal bo'lmaydi. Masalan, bitta meni fikrim bu. Meni qarashim, buni mezon qilib olmaslikka haqqi bor hammaning. Ammo ko'pchilikning fikri bu mezon bo'ladi. Har bir sohada xuddi shu narsa bor. Hamma sohada sohaning egalari e'tirof etgan narsa maqbul bo'ladi. Mehrobning so'zi me'yori, uning demak aytaylik shartlari qaysi darajada chegarasi qandoq degan joyga ko'pchilik e'tirof etgan ulamolarning so'zlari yoyinki ko'pchilik ulamolarning so'zi demak mezon qilib olinadi. O'shanga rioya qilish kerak bo'ladi. Agar yana bir ham kasbingiz hayotiga e'tibor bersak, juda ham alqob-talqobli, voqeda urush janjalli, Abror Muxtarali yaxshi inson, ko'p bahslashadi, ko'p urushadi, janjallashadi, nimalarnidir tushuntirishga harakat qiladi, hatto sudlashib ham turadi. Kuzatasizmi Abror Muxtarali? Albatta. O'qituvchilarimiz qadrlamiz. Va nima deysiz uning ishlarini? Endi birinchidan men shaxslarga baho berishni istamayman. Chunki bundan nima foyda bor hozir? Biz birovni muhokama qilsak, sen nima o'zgaradi? Yo'q, gap muhokamada emas. Gap muhokamada mana shu. Nega? Hozir siz agar Abror Muxtor Ali domla yoki Shukrullo domlani biror bir kamchiligini to'g'rilash kamchiligini yo'q, masalan, kamchiligini to'g'rilash niyatida savol tashlasangiz, men aytamanki, to'g'rilash uchun bu yerda muhokama qilinmaydi, oldiga boriladi. Borganmisiz unda mayli. Men albatta ular bilan doim masalan Shukrullo domla bilan masofamiz uzoq endi. Lekin Abror domla bilan ko'p gaplashaman. Uni xatolarni aytadi. Va albatta u kishi Abror Muxtor domla o'zi aytadi. Menga ham xato aytadiganlar bor, kamchiligimni aytadiganlar bor. Eshitaman degan gapini ommaga ham aytgan. O'sha aytadiganlardan biri menman. U kishi uni e'tirof etadi. Yaxshi qabul qilgani uchun men bemalol aytaman. Sizning kamchiligingizni ham aytadi. Meni kamchiligimni aytadi u kishi ham. Biz ana shu aynan shundoq bo'lish kerak deb bilaman. Lekin kishi kamchilikdan xoli emas. Kishi xatodan xoli emas. Agar kamchiligini aybi birovni aybi uchun, kamchiligi uchun uni biz chekaga chiqaradigan bo'lsak hech kim qolmaydi. Komil inson yagona Rasululloh akam alayhissalotu vasallam aytganlar. Undan boshqalar barkamol bo'ladi, komil bo'lmaydi. Rasululloh akam alayhissalotu vasallamdan boshqa komil inson yo'q. Shuning uchun İmam Malik aytganlar, mana bu qabr sohibi Rasululloh akam alayhissalomdan boshqaning
sözü alınışı hem tartınışı hem mümkün. Yani itiraz buluşu mümkün. Peygamber aleyhissalatü vesselam yine hakikaten şahs sıfatı da hem. İnsan sıfatı da. Kays tamamen olanın kamul. Allah şunda iralı kıyan, şunda boyan. Çünkü o kişi âli namuna. O zaten başka kişilerde tayirleriş, kemçilik bu. O şey kemçilik hatalini eğer Ali'ye tavbası olsa insanın özü de, özünü ıslah kılışka uğrunsa ve özü özünü itiraf edip dursa yaşlılar, yaşlılık ki yürüyordu, keçirilip edin. Hatada bardağın olsa özüge zarar olur. Adamların kulağı da, adamların nezdinde hem abrosu düşerdi. Allah'ın nezdinde hem kadir ketip kaladı, Allah'ın huzurunda derecesi ketedi. Bu insan özü yaşayan hayatının cevabını özü alır. Bunu siz bilen biz muhakeme kılmıyoruz. Biz kıladığın vazifemiz, eğer öşe muammanı görsek, mesela bir ahli ile bir biraderimiz hata kıldı mı? Bunu ammaya çıkıp muhakeme kılıp abrosundan türüşten fayda yok. Bari biz bu geçişimiz gerek. Özge geçişimiz gerek. Özge hatasını geçişimiz gerek. Ama bir kişi bir natoru fatva ait olgen bulsa, ama şunu natoru muhakeme kılıyken bulsa, şu adam da özge aitledi adeta. Şu fatvanı torla koyun. Şimdi eğer öşe fatvanı o adam torlamayan bulsa, adamlar adres fethiyken bulsa, onda ammaya şahs şartmaz. Mümkün öşe hatanı bugün bir tasa etti, etti ki başkası etmiş mümkün. Şahsın ve ahamiyeti var bizge. Bizge hata, onu torlaş mühim. Kim elçinden kat'i nezer? Şimdi amanet yüzesinden, halislik yüzesinden. Resulü Ekrem Aleyhisselam etkiler. Kişi bir kişi buradan maslahat sorursa o muhtemel amanetdar bulur. Amanetdar adam amanete hıyanet kılış mümkünmez. Savalge doğru cevap veriş gerek. Şeriat mühkümü bu ölçü bana bunu da bulur diye ayet koyarsın. Bu. Bana şu doğru bulur. Ne mi? Ben kutup aldım mı? Yok, yakışmam da. Şunarlığı devam etmez. Asa biz buzul yap şekilde yine madamda. Yok. Yok mu? Haması yakışı mı? Yakışı. Yakışı mı? Hasan Khan'daki ya? Yakışı. Aha, devam etmemiz onda. Barkamalli gakıdı yapardıyız. Onun boş mezonu. Sünnet. Sünnet kemal. Kim siyretke kança amal kısa şunça kemal. Mesela zamanımızda ulamalardan kaysa alımını kançalar kemalatta kürsiz, sürüştürsiz şunça Resulullah Kemal Aleyhisselam'ın bir köprü ayrı yaşken var. Ben hususen Şeyh Hazretlerinde şunu köp görüyorum ben. Hazretteki kemalat sıfatları, adamlar havas kılgen hısletler, ahlak, yutuklarını tahlil kısa sünnetten alınken. Kayısı cihattan asıydı. Sünnetten alınken. Yani sünnet yakan şey ilgeçse kişi. Sünnet diyen de biz fakat yine namazını geç, sünnet. Yeş, mesela ne dedik? Salamlaş sünnet. Bazı bir üye kiriştiki sünnet. Özü bilen çekilen kolamız köpünce doğru olur sünnet. Lakin hayat tarzı hem sünnet buluş gerek. İrte duruş, mihnetkeşlik, adamlar ya halislik, kişilerde yaşlı ister. Yani zahiru batındaki sünnet. Sakal koyu sünnet gibi hemen bilen. Lakin kalbimizde özüzge ilingenli, başka ki hem iliniş bu sünnetten hem ötüşe diyen yani vacip işi özü aslında. Onu kim kim amel kılar? Ben bir kişiye ettim. Şuna kadar falan iş sünneti, pısan iş sünneti deyip gapırı yaptı da, lakin o şey gapını arası da Müslümanların azar verir diyen. Ve onların arası ki tefriğe sarar diyen ibarelerini, yani ki üsluplarını kullan yaptım. Ben ettim ki tahsır sünnet fakat yine siz ettiyken falan falan amellerde inemez. Kalbde hem sünnet var. Kan kalbinin sünnetine amel kılıyordu ki. Resulullah Kemal Aleyhisselam'ın kalpleri kan değil bugün idi. Kalp hemen işin merkezi kalbinde oluyordu. Zahirini tüzetkeni bilen kalp torlanması faydası yok. Hani kalbi sünnetlerine kan diye amel kılıyordunuz. Kalbinin zikri. Resulullah Kemal Aleyhisselam'ın zikirden halim olma gelmez. Bana şu sünnetlerini o âli cenab-ı hısletlerini keçirimliliği, bağrı kimliği, yahşi güman. Şimdi bu hısletler bana kalbin hısletler. Hani o şu sünnetlerine amal kılış. Hani o şu sünnetlerine amal kılgen de kişi kemal atamadı.
Rahmat javoblaringiz uchun. Haqiqatni aytib qattiqman degan paytlaringiz bo'lgan paytlaringiz. Bo'lgan. Xalq tilida aytganda boshingizga kaltak tushgan paytlaringiz. Bo'lgan. Ja unaqa aniga orzu orzuda bo'lib, jaranji degan darajada emas, lekin haqni aytib tanbeh etish, unga aniga teskari munosabatlar, siz samimiy gapingizga nosamimiy javoblar, do'stona gapga dushmanona javoblar bo'ladi. Tabii. Qanday yengiz? Men ko'proq boshqani his qilishga harakat qilaman. Boshqaning holatini his qilsangiz, uni oson tushunasiz. Shunda vaziyat oson kechadi. Keyin undan keyin odamlarning tuyg'ulari va hokazolar o'tkinchi bo'ladi. U nimasiga bog'lanib o'tirasiz? Tushunarli, rahmat. Abdulloh domlani menimcha juda yaxshi taniysiz. Millionlab insonlar bugun taniydi. Endi o'zbek auditoriya ovozidan sizningchi? Odamlarmi? Suratimni tanishsa kerak. Ovozdan ham tanishadi. O'yinda bundan narsada. Siz bir kishini bir marta ko'rsangiz, ikki marta ko'rsangiz, keyin uchinchi marta ko'rganda tanish qiynalishingiz mumkin, lekin 5-6 marta ko'rganingizdan keyin bo'ldi. Ko'rib bilan tanidigan bo'lasiz, to'g'rimi? Ovoz ham shunaqa, siz bir kishining ovozini eshitaversangiz, uni ovozini tanib qolasiz. Darrov ajratasiz. Kam eshitgan odam ajratish qiyin, lekin ko'p eshitgan odam ukam bilan ham meni ovozimni ajratadi, misol uchun. Kam eshitganlar ajrata olmay qolishi mumkin, ko'p eshitganlar ajratadi. Endi Abdulloh domlaning ovozida xos xususiyat bor o'zi. Domla o'zi hikoya qilib bergandilar. Ko'rishganimizda makka-makkamada men rasmimni chiqarmayman, odamlar tanimaydi. Shundan ancha xotirjam yurardim. Gapirsam ovozimdan tanib qolishyapti, deb kuldi. Chunki u kishida o'shanaqa original ovoz bor. Unaqa ovoz hammada ham bo'lmaydi. Masalan, ba'zi bir dublyajda ishlagan Afzal Rafiqovning ovozi misol uchun tanish. Yana ba'zi bir Hamza Umarovning ovozi masalan. Lekin hamma dublyajchilarning ovozi unaqa tanish esda qoladigan emas. U o'sha ovozning rangi bo'rtib chiqqan bo'lsa, shu odamning esda yaxshi qoladi. Abdulloh domlaning ovozida shunaqa rangdorlik bor, o'ziga xos rangdor, u kam uchraydi. Meni ovozim siz ovozingiz, siz ovozingiz boshqasining ovoziga yaqin bo'lsa rangi. Uni ajratish qiyin. Lekin rangi bo'rtib chiqqan ovoz ajrab chiqadi va u odamlarni esda yaxshi qoladi. Abdulloh domlada o'sha xususiyat bor. Abdulloh domlani yaxshi ko'rasizmi? Albatta. Rahmat sizga. Ingliz tilida shunaqa bir zo'r fikr bor. Making money is an action deydi. Growing money is knowledge. Ya'niki pul qilish bu harakat. Pulni ko'paytirish bu bilim. Pulni sarflash nima sizningcha? Oqillik bo'lish kerak. Pulni sarflash, ya'ni donolik deylik, ya'ni to'g'ri sarflash donolik. Pulni sarflashni o'zi emas, to'g'ri sarflay olish donolik. Yaxshi javob, rahmat. Hamkasbingiz rafiqasi Psycho deymiz, Psycho Business Woman Maryam Mahmudova faoliyatini qay darajada tushunasiz siz? Men faoliyatlarini to'liq o'rganib, bu hokazo qilib yurishga, demak, kuzatib yurishga ehtiyoj sezmaganman. Lekin men bu mavzu, masalan, psixogenetika mavzusini manbalardan o'rgandim. Va o'sha bizda bitta u siz aytayotgan shaxs emas, boshqa mana shu mavzuga oid psixologlarni suhbatlarini ko'rdim. Xo'sh, yoki shaxsniki emas, bir qancha shu mavzuda faoliyat yuritayotganlar bor ekan 5-4 ta ayollar ko'proq. Ularni men chiqishlarini, so'zlarini, ba'zi bir iboralarini ko'rdim, eshitdim. Sababi men o'zim kuzatib shaxsan qidirib yurmaganman-ku, odamlar so'raydi. Videosini tashlaydi, ovozini tashlaydi, yozuvini tashlaydi, bizdan so'raydi. Shu shariatga ko'ra qandoq, diniy jihatdan shu to'g'rimi, noto'g'rimi degan savollar beradi. Shundan yoki kelib so'raydi. Xotinim bundoq deyapti, erim bundoq deyapti, falonchidan eshitgan ekan, shu masalasi qanaqa bo'ladi deydi. Doim endi xalq bilan bo'lgan muloqot ichida bu muhokama bor. O'shandan
bu mavzuda menda tasavvur bor edi. Keyin o'zim odamlardan savol tusha o'rgandan keyin o'rgandim ba'zi bir maqolalarni ko'z yugurtirib o'qigan bo'ldim. Endi biz uni chuqur o'rganishimiz shart emas. Chunki chuqur o'rganib mutaxassis bo'lmasdan ham faqiyadigan joylarimiz bor. U masalan siz o'zingizga tanish soha ne çukur o'rganish shart emas. Uni masalan men og'zidan bilaman qorni qanchalik tajvidi yaxshiligini. O'zim mutaxassisligimdan kelib chiqib. Shunga o'xshash o'zimizga tanish bo'lgan sohalarni bilmasdan gapirmaymiz. Qanchalik o'rgansak ham yetarli o'rganib keyin gapiramiz. Odatan o'sha ma'noda men bu soha bilan tanishdim. Va umumiy ravishda aytayapman, menga shaxslarni ahamiyati yo'q. Umumiy ravishda biz voqeaga, hodisaga baho beramiz, shaxsga emas. Voqea, hodisa ma'nosida men o'sha birinchi savol berilganda ham aytganman umumiy. Dinini o'rgangan, shariatini o'rgangan kishiga o'zi kerak emas. Endi agar Qur'on va hadisni o'zidan mana shunga o'xshash odamlar foydalanishga qulay ta'limotni taqdim qilsa bo'ladi. Desa bo'ladi tajribiy ilmlar bilan. Lekin unga juda katta salohiyat kerak. Siz shariat ilmini ham mana bu tajribiy ilmni ham chuqur o'rgangan bo'lishingiz kerak. Shariat ilmini o'rganish deganda qaysi darajada bo'lish kerak? Masalan, Qur'onni yoddan bilish kerak albatta. Va minglab hadislarni bilish kerak yoddan. Chunki xotirada turmasa u ma'nolar siz solishtira olmaysiz. Afsuski tarjimadan ijtihod qiladi hozir mana ba'zi bir bemazhablikda yurgan kishilar bor. Tarjimani o'qing, tarjimada shunaqa ekan, demak mana bu gapirgan. Yo'q. Siz nasihat olish ma'nosida Qur'on tarjimasidan foydalansangiz bo'ladi. Nasihat ma'nosida. Lekin bir mavzuga Qur'ondan xulosa aytish ma'nosida. Ya'ni hukm olish ma'nosida unda siz asl matnni, arabiy matnni bilishingiz kerak, tafsirini bilishingiz kerak. Vaqtda mufassirlar nima degan bu oyat tafsirida? O'zingizning oldingi mufassirlarning fikrini bilishingiz kerak. Keyin siz buni ikkita ilmni bunda jamlashingiz bo'ladi. Bu juda katta salohiyat talab qiladi. Shunday, rahmat. Shaxsan siz rafiqangizga shunaqa katta pul to'lab, sizga genetiklarga yuborasizmi? Yuborishingiz mumkin. Yubormaganman shu vaqtgacha. Aha, endicha o'ylab ko'rdingizmi? Menda ehtiyoj yo'q. Kim ehtiyoj bo'lsa o'zi biladi. Aha. Shaxsan menda ehtiyoj yo'q. Va meni oilamda ehtiyoj yo'q. Endi kimdir muhtoj bo'ladi. Biz psixologga borishda, masalan, menda men psixologlarni butun inkor qilish fikrda emasman. Tajribiy ilmlar doim aytaman, tajribiy ilmlardan musulmon kishi foydalanadi. Lekin u bilan tajribiy ilmlar bilan u tajribiy ilmlarni birinchidan aniq bo'lish kerak. Aniq tajribaga suyangan va e'tirof etilgan bo'lish kerak. Hozir nima ko'p? Da'vogar ko'p. Chiqib oladi, masalan, savdodan trening o'taman, o'tyapman deydi, o'zi 1-2 bo'lmagan shu vaqtgacha. Qanaqa qilib o'zi biznes yuritmagan odam o'zi biznesmenlarga aql o'rgatadi? O'zi bir yurgizsin bitta biznesni, u qoidalatsin sal, keyin o'rgatsin. Nazariy narsani o'zi amaliyot bilan doim kelishmaydi. Bizda iqtisoddan domlamiz bor edi, sharshunos deydi. Yaxshi inson edi. Men shu kishiga savol berardim. Iqtisodchilar nega o'zi boy bo'lmaydi? Iqtisoddan dars bergan odam o'zi ham pul topishda, sarflashda mohir bo'lish kerak o'zi aslida. U nazariyani o'zi nima degan, men tajvidni gapiraversam o'zim amal qilmasam qanaqa tajvid bo'ladi? To'g'rimi? Xuddi shuni singari da'vogar ko'payib ketgan. Tajribiy ilmlarda men doim aytaman, psixologiya bo'ladi, psixologiya o'zi asli oldinda falsafaning bir qismi bo'lgan. Keyin tibbiyot ilmining tarkibiga aylangan keyingi davrda. Bu ilm sifatida, tajriba sifatida o'rgansa bo'ladigan odamlarga manfaati bor. Lekin bizni hozirgi holatimizda omma ahmoq bo'ladigan ilmlar so'zi bu. Sal muammosi bor odamlar borish kerak. Qaynasini urush bo'lsa ham psixologga boraveradi, eri bilan janjallashsa ham boraveradi. Yo, uni o'rniga kitob o'qib amal qilsin. Shu nafsini, hammasi nafsini yenga olmagandan shular. To'g'ri. Oddiy muomala madaniyatini uni psixolog o'rgatishi shart emas, u axloq. Axloq, muomala madaniyatini bilgan odam juda ko'p qiyin vaziyatlardan oson chiqib ketadi. Shunga faqat bo'yin yoraymaydi, aql yetmaydi. Bu bilimsizlikning oqibati. O'sha qanaqadir bo'shliq bor. Shu axloq ilmida,
muomala madaniyatida. Shuni keyin mana shu psixologlar to'ldirishga harakat qilyapti. Asli psixologlar masalan stressga tushgan odam, stressga tushib qolganda ixtiyordan tashqari-ku. Xo'p, masalan, nima uchun mashina yo'lida bir avariyani ko'rdi, qo'rqib ketdi. Ayollar ta'sirchan bo'ladi. Masalan, tug'ilda bo'lishi mumkin. Bular bilan shu psixologlar shug'ullanadi doim. Masalan, raqamlar yozdirib shug'ullanishadi. Bir narsalarni gapirtirib shug'ullanishadi. Shunday qilib haligi miyadagi muammoni hal qiladi va hammat. Lekin oddiy maslahatgo'ylik, maslahatgo'ylik bu bilmadim men buni hozir alohida qanaqa yo'nalishga aylantirib olishdi. Bu maslahatgo'ylik masalan meni oldimga keladi, 1000 tasi keladi. Maslahat beramiz. Vasvasa o'rganib keladi unga o'ziga yarasha. Oilasida muammosi bo'ladi unga o'ziga yarasha. Biz bitta sohani da'vo qilib chiqmaymiz uning uchun. Shariatdan bilganimiz, sunnatdan bilganimiz, tajribamizdan gapiramiz. Bo'ldi, hal bo'ladi. Shu vaqtgacha shunaqa bo'lib kelgan. Endi uni ilmga aylantirib taqdim qilsa bo'ladimi? Bitta ilm qilib. Mumkin. Odamlarga manfaatli ilm qilish mumkin. Lekin bu birinchidan tajribiy jihatdan asoslangan bo'lishi kerak. Quruvdan quruq gap emas. Bilasizmi ilm nima? İlim nima? Bir narsani ilm deyishingiz uchun u nima bo'lish kerak? Yerda. Mendan savol beryapti, qaysi savol bera olmaysiz-ku? Siz bilan gaplar juda qiziqarli. İlim nima demoqchisiz? Masalan, men sizga qachon ilm o'rgatgan bo'laman? Bir narsani men o'rgana olsam yoki bir savolimga javob topa olsam. Yo'q. Yo, ilm bu ma'lumot bo'ladi. Xo'sh, siz bir savolga javob olasiz, ma'lumot bo'ladi. Ilm bu qoida bo'ladi. Nima bo'ladi? Qoida. Qoidalar. Qoidalar o'rgatsam, u ilm bo'ladi. Men sizga hayot tarzingiz uchun qoida o'rgatsam, muomala uchun axloq odob qoidasini o'rgatsam, uyda qonun qoidalarini o'rgatsam, bu ilm bo'ladi. Ilm 1 2 3 4 deb sanasa bo'ladigan qoidalardan iborat bo'ladi. U ilm bo'ladi. Uni trening qilsam, uni o'tsin. Bu ilm bo'ladi. Lekin chuvalgan gaplar ilm emas u. Va uni oddiy maslahat sifatida qabul qilish kerak. Ilm bu qoida bo'ladi. O'sha uchun aytiladiki, olim kim desa, seni qo'lingga qoida bergan odam olim bo'ladi. Juda go'zal javob. Ana shunday ilmga aylantirilgan narsani taqdim qilsa, va u ilm mutaxassislar tomonidan e'tirof etilsa, keyin ilm bo'ladi. Men chiqib olib, dosiga chiqib olib 1 2 3 4 5 6 deb nima desam, deyaversam o ilim bo'lib qolmaydi. Shu sohani egalari haqiqatan qoyil deyish kerak. Masalan, bitta sohani kimdir, masalan, sohalar yangi sohalar chiqadi-ku. Qanday paydo bo'ladi? Qaysi bir kishiga Alloh ilhom beradi, haqiqatan fikri teran, u chuqur o'rganadi, bitta ilmga asos soladi sohaga. Qachon u ilm bo'ladi? Qoidalari bo'ladi, uni muqaddimasi bo'ladi, usuli, qoidasi bo'ladi, javobi bo'ladi. Natijasi shunga yarasha aniqlikka ega bo'ladi. Mana bunga ilmga agar ilmga aylantirilsa, biror soha mumkin, uni biroq buni biroq inkor qilmaydi. Lekin o'sha ilm birinchidan mutaxassislar tomonidan e'tirof etilishi kerak. Ikkinchi tomondan agar uni dinga bog'lansa, unga katta salohiyat kerak. Shunda rahmat sizga, savollarimiz ko'p, sizdan tezroq javob olish kerak, chunki bu paytlar ham g'animatda. Shu sizga o'xshagan olimlarning ilmidan foydalanishimiz bizga juda ham katta foyda beradi. Bu uchun rahmat sizga. Azlarga yana bir marta eslatib o'taman, suhbatdoshimiz islom olimlaridan biri, demak, Hasanxon Yahyo Abdulmajid janoblari. Biz boshqara olmaydigan bu dunyoning eng shirin mag'zi faqat ilm fan deydi hikmatilla. Chunki hamma narsaning tartibi va ketma-ketligi shu bilan degan fikr yozdim. Demak, aziz yozyapti, rizqdan qiynalayotgan sayin tutdim. Juftimda namozlarda sustkashliklar ko'p bo'ldi. Menda esa mustahkamlashdi, alhamdulillah. Juftimning ishlaridan juda jahlim chiqadi. Nima qilsam bo'ladi? Jahl chiqmasin. Dunyoda hamma narsaga reaksiya bera olmaydi. Odam sal sokinroq bo'lish kerak. Keyin jahl chiqishga haqqi bormi, yo'qmi? Balki o'zi nohaqdir. Kimdir haq gapdan achchig'i chiqadi. To'g'ri gap o'zi. Bu yoqdagi odam undan achchiq qiladi. Unga xafa bo'ladi. To'g'ri gapga xafa bo'lmaslik kerak. Agar bir kishi to'g'ri gap aytsa, u menga yoqmasa, mumkin menda xato bor. Men uni to'g'rilashim kerak. O'shuning uchun chegara bo'ladi.
siz har birta er xotin o'rtasida ham qaysi darajada bir-biriga masalan daxl qilishi mumkin? Har birta shaxs alohida ota-ona, ota-bola, er xotin o'rtasida albatta ma'lum darajada demak daxlsiz hudud bo'ladi. Masalan, men qachon uxlashim hamma xalq xotinim haqqi yoki xotinim masalan kasal bo'lmaydi deya olmayman men. Kasal bo'lishi mumkin masalan. Ba'zi bir shaxsiy doira bo'ladi. O'sha doiradan chiqmaslik kerak. Tushunarli, rahmat sizga. Shu o'rinda kim bir sizdan so'rab qolsa, ey Hasanxon qori janoblari, shu paytga qadar yashading, nimani anglab yetding, neni bilding, deyishsa qanday javob berasiz? Ko'p javob. Bitta javob ayting. Eng to'g'risini saralayapti hozir bosh miyangiz menimcha. Dunyo o'tkunchiligi. Shuni anglab yetdingiz. Va dunyoda hech qachon hamma maqsad ro'yobga chiqmaydi. Va Allohning hikmatini anglaysiz. Yaşayın sariz. Rahman. Celaluddin Rumi Hazretleri şunu deyip savaş verseler etken eken min haddimle bildim. Haddimle bildim. Degen güzel cevap ver geldi. Şimdi bilmedim Rumi belki misli kızı. Menge başka bir fikir geldi. Hoş. İnsan aciz. Yaşlıyı da başkaca öyleydi. Keyin bitti hakikatti men. Ben en daha az fikrim tındı. Desem böyle. Dünyada Allah'ın iradesinden uzun irade yok. Bana şu hakikatini anlayış hakikaten ki iradesi olarak. Bu global mıkıyasda olası mı? Şahsizde olası mı? Ailevi dizisi mi? Allah'ın iradesinden uzun irade yok ve hemen Allah'ın iradesi olarak. Şimdi bu güzel ve çıralı cevap. Kuvvetli cevap. Kavi cevap değil mi? Ha, kavi. Çünkü bargen sarı shu haqiqatni anglab borasiz. Allohning irodasi hamma irodadan ustun keladi. Rahmat sizga. Demak, ayrimlar Putinning yadrosidan juda qo'rqadi. O'sha yadro qurol ishga solaman desa, voy hamma tahlikaga tushadi. Lekin shu ayrimlar qaniydi Allohning g'azabidan ham shu darajada qo'rqishsa. Qaniydi. Shu borada qanday fikrlar? Endi odamlar Allohning marhamatiga ko'proq suyanadi. Chunki Alloh subhanahu va taolo haqiqatan marhamatli. Albatta. O'shuning uchun odamlarni Allohdan qo'rqitish, Allohdan qo'rqish kerak. Lekin Allohdan qo'rqitish bilan odamlarni yo'lga solaman degan yondashuv xato. Balki Alloh subhanahu va taoloni yaxshi ko'rgandan unga itoat qilish. Allohni sevgandan unga talpinish. Bu to'g'ri. Yondashuv bo'ladi. Lekin albatta xavf ham bo'lish kerak, chunki banda xavf va rajo o'rtasida yashasa to'g'ri bo'ladi. Allohning marhamatidan umidvor, lekin bu marhamatdan umidvorlik uni yomonlikka olib ketmasa yaxshi. Endi uni beparvolikka, dangasalikka, gunohga moyillikka sabab bo'lsa, unda xavf ishlash kerak, Allohdan qo'rquv ishlash kerak. Banda xavf va rajo o'rtasida to'g'ri yuradi. Faqat xavfda bo'lsa noumidlikka tushadi. Bir yo'l aynib ketadi. Yangi tushkunlikka tushadi. Faqat rajoda bo'lsa beparvo bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun xavf va rajo o'rtasida bo'lsa to'g'ri. Tushunarli, rahmat sizga. Inson Marsga ham ko'chmoqda. Bunga ishonasizmi? Mana yaqin kelajakda deyishadi. Harakat qilishdi, yashash kerak. Suv tashib yurishadimi? Nima narsalar qilisharmi? Kim qiladi uni? Yer oldin yerni to'ldirib olasiz. Yerda qancha bo'sh joy bor? Shunali. Uchadimi deysiz Marsga yoki Oyga? Agar imkon bo'lsa. Bo'l, mumkin. Sayohatni yaxshi ko'raman, o'zi uchaman. Shunali. Sayohat qilib turasiz tez-tez. Qayerlarga bordingiz? Endi oxirgi borganim Yevropa safari bo'ldi. Yevropa safari. Qayerlarga bordingiz? Germaniya, Chexiya, Ispaniya, Portugaliya. Fransiya. Fransiyada ham bo'ldingiz.
Rahman sizge. Borgada qiladigan birinchi ishingiz nima bo'ladi safarda? Men safarda Alloh reja qilaman. Yo, tushundim, reja. Mana bordingiz. Har qanday dam olish emas. Aha. Mana Fransiyada nima qildingiz? Mana birinchi bordingiz Parijga. Birinchi borib Eiffelga ko'rdingizmi? Yo'q. Birinchi kutubxonaga bordim. Qaysi kutubxonaga? Birinchi jumaga bordim. Juma vaqti edi o'zi. Jumadan keyin arab yo jumadan oldin ekan. Jumadan oldin arab institut var ekan. O'shada arab madaniyatini ifoda qilgan juda katta bino. Tarixidan tortib bugungacha, atrofasigacha o'sha muzey ekan deb hisobda. O'shani aylandik. Jumaga bordik, jumadan keyin kutubxonaga bordik. Fransiya kutubxonasi dunyodagi eng katta kutubxonalardan hisoblanadi. O yerda islomiy manbalar juda ham ko'p. Sharoitlar nihoyatda yaxshi. Va u yerda biz uchun eng muhimi shu eng qadimgi mushaflar saqlanadi. Shular bilan tanishib chiqdim. Rahmat. Qaysi olimlarni ko'proq eshitasiz Asalxon Qori janoblari? Men ko'proq o'zimiz o'zbek ahlimlardan deyapsizmi? Mayli, o'zbek ahlimlardan, umuman dunyodagi ahlimlardan. Dunyodagi ahlimlardan ko'proq Shayx Ali Jumani eshitib turaman, Muhammad Hasan Diduni eshitib turaman, Abdulqodir Husayn, Said Fudani darslari bor. Yana shunga o'xshash mashhur da'vatchilar bor. Yosh ahli ilmlar bor. Eshitib turamiz. Odatdan mavzuga qarab ham eshitaman. Xorijda ham do'stlaringiz bormi, hamkasblaringiz? Ha, bor, bor. Albatta. Kim masalan? Imommang. İmamlar yan var, müdalisler var. Yani ulan yapırken bana hiç kim tanımaydı hazır. Şuna zekirden ilk bilen görüşken misiniz? Yok. Yok. Görüş niyetiniz var mı? Yaşı burada da yoksan, elbette. Ne mi örgen bakçısınız mesela imkan bugün de zekirden ilkten? O kişiden köp nasıl örgense buladı? Hoş. O kişiden mesela o kişinin öz mütehassislikleri, bahs ilmi, bahs ilmi bu arası da o kişiden köp nasıl örgense buladı? Tushunarli, rahmat sizga. Muftiy hazratlaridan juda ham o'rinli tanqid bo'ldi yaqinda. Menimcha birinchi marta ulardan zo'r tanqid eshitishim. Mana bu umralarga tez-tez borib keladigan, o'sha Ka'bani oldida selfi qilib, rasmga tushib, ko'zoynak taqib, o'zini reklama qiladiganlar haqida juda chiroyli tanqidiy fikrlar bo'ldi. Bu uchun ularga minnatdorchilik bildiraman. Siz qanday fikrdasiz? Mana hozir turizm rivojlangan sari bu ham bir turizm bir qismiga aylanib qoldi. Oldin umra deganda bir qanaqadir intiqish, bir kutish, bir boshqa bir ichki kechinmalar bo'lardi. Hozir shunchaki samolyotga o'tirding, bording, kelding, suratga tushding, Instagram. Bu hazratni so'zlari nihoyatda o'rinli bo'ldi desek xato bo'lmaydi, chunki o'z ulamolar doim aytganlar. Nafaqat u meni o'zimni yoqtirmasdim. Borur, Ka'bani oldida selfi qiladi bu qiladi. Ka'bani oldida behurmatlikda bu ravzaga kirib olib ham shu ahvol. Bu ravzaga kirganda salom berish kerak. Rasululloh akam alayhissalomga yuzlanish kerak. Teskari bo'lib olib rasmga olayotgan bo'ladi. Qani? O'zi u yerdan o'tishda odobi qabri sharifga yuzlanib salom berib o'tish kerak. U salom berish tugul teskari bo'lib olib rasmga oladi. U nima qilib? Rasululloh akam alayhissalotu vasallamning qabrlariga ziyoratga kirgan odam u kishini barhayot degan tushunchada bo'lish kerak. U kishi haqiqatan salovat aytgan salomiga ruhim qaytarlarda javob beraman degan. Rasululloh akam alayhissalotu vasallam agar tirik bo'lsalar, oldilarida qanaqa odob saqlansa, qabrlari ziyoratda xuddi shunaqa odobda bo'lish kerak. Qanaqa qilib bu yerda selfi qilasiz? Yoki Ka'ba muazzamada. Men o'zim juda yomon ko'rardim, bitta joyda bitta ilinch. Sal odamlarning qilig'ini to'g'ri tushunishga menga ozgina yupanch bo'ldi desam bo'ladi. Ka'bani oldida selfi emas u, masalan, bir marta agar rasmga tushib olsa, bitta undan yaxshi gumon qilsa bo'ladigan joy bor. Shu yerga borganini ko'rganda eslab, salohiyatga qaytish. Allohning zikri ziyoda bo'lishi mumkin. Shunday joyga borib kelib, men kim bo'ldim yana deb o'zini xatolarini tuzatishga urinishi mumkin masalan. O'sha ma'noda eslatmaga mumkin. Shu yerda bitta shu joyda men yaxshilik
ümit kısa bo'ladi deb o'zim yupatdim oxiri odamlardagi xudolardan qiynalib qiynalib yurib shu bitta shu yaxshi gumon qilsa bo'lar ekan deb. Lekin Ka'bani oldida kishi haybatda turishi kerak. Alloh subhanahu va taolaning huzurida oshiqni o'zi Ka'bani atvof qilish oshiqni parvonaligiga o'xshaydi. Mana shunaqa bo'lishi kerak. Ikkinchidan ulamolarimiz aytganlarki, ehtiyotkorlikni qarang, hajni bajargandan keyin kishilar uyga tezroq qaytsin. Toyinki qalbidan Ka'bani haybat ketib qolmasin degan. To'g'ri. Odilashib qolib, keyin beadablik qilib qo'ymasin. Ka'baning haybati ketib. Bu gaplar ulamolarimiz doim aytib kelganlar. Hozir shu o'zingiz aytayotgandek bir nav qadrsizlanganga o'xshab qoladi. Bunda foyda, bunda nima? Masalan, ahamiyat nima? Ka'baga hech qanday zarar bo'lmaydi, Allohning bayti. Ka'bani buzib olganda ham hech jazo bo'lmagan. Allohning izzati pasayib qolmaydi u bilan. Ya'ni Ka'baga birov behurmatlik qiladimi, unga nisbatan hurmat ketadimi, bandaning o'ziga zarar bo'ladi. To'g'ri. O'zi o'sha joydan oladigan fayzi kamayadi. O'sha joydan oladigan nur kamayadi. O'sha joydan oladigan halovat yo'qotib qo'yadi. Shuning uchun kishi odobini saqlash kerak, toyinki borganda ibodatdan mazmun, ruhiyat yaxshiroq bo'lsin. Rahmon bizga javob uchun. Ka'baning haybatiga biz ham oshiq bo'lganmiz, deyapti Yusuf. Tiriklikda qilishim shart bo'lgan uchta muhim amal bu, deb qaysilarni aytasiz? İlim, birincisi. Birincisi ilim. Ondan ki farz ibadet. Hı-hı. Ondan ki halka hizmet. Rahmat sizge. Ve amal kılı yapsın, uçulası ile. Ondan ki yani hareketlerimiz değil. Rahmat sizge. Atrofi kuzatadigan bo'lsak, menimcha bu final savolim. Atrof kuzatadigan bo'lsak, insonlar zo'ridan zo'rini xohlayapti. Hatto o'sha dabdabadan ham zerikib qolyapti. Masalan, Osmonopar binolar, hozir mana 1 kilometrdan oshig'i qurilyapti endi. Qarasangiz, tasavvurga sig'maydigan darajadagi mehmonxonalar, masalan-da. Lekin shundan ham zerikyapti odam, qaysidir ma'noda. Nima xohlayapti insoniyat? Nima deb o'ylaysiz? Inson o'zi janoblari. O'zi inson hech narsaga to'ymaydi. Agar tizginni ushlamasa hech narsaga to'ymaydi. Hozir to'yganga o'xshaydi, keyin yana qon ochib yana yegis kelaveradi-yu. Shunga o'xshash, bugun uni yegis keladi, ertaga uni, buni yegis keladi. Ishtahasi chegarasi yo'q. Shuning uchun hadisda aytilgan, kishiga agar bitta vodiyni tildagi to'ldirib bersa, ikkinchi vodiyni ham istaydi. Inson shunaqa yaratilgan. O'shaning uchun Alloh subhanahu va taolo o'zini shariatlarini, ta'limotlarini nozil qilib, kishilarni me'yorda, o'zini me'yorda ushlash bo'yicha, demak, o'zini me'yorda ushlash bo'yicha tavsiyalar bo'lgan. Bu mana bizning dinimizda zuhd mavzusi hisoblanadi. Kishi gohida zuhddan ushlash kerak, zuhd bilan o'zini tarbiya qilish kerak. Agar bo'lmasa, ketaveradi shu oxiri yo'q. Shunday rahmat, hammadan nasib bor. Domla janoblar. Men nafs bor. Mana sizda ham nafs bor. Nafsingizni qanday boshqarasiz? Uni ustida menimcha hozir nafsingiz bir ot bo'lsa, uni ustida o'zini aqlini tanigan bir chavondosiz. Tamomida. Aytayapman. Nafsingizni qanday boshqarasiz? Chuh deyishda ham aql kerak. Nafsni boshqarishda eng yaxshi narsa shu shariatga amal qilish. Amal qila olyapsiz demak. Qo'ldan kelgancha. Shu siz o'zi dinni vazifasi shu nafsni boshqarish o'zi. Agar nafsga din ergashsa, unda tamom bo'ladi. O'shuning uchun kim Qur'onga ergashsa najot topadi. Kim Qur'onni ergashtirmoqchi bo'lsa halok bo'ladi deyiladi. Qur'onni ergashtiraman demaysiz. Dinni ergashtiraman desangiz xato bo'ladi. U sizning nafsingizga tushgan din o'tgan din bo'lmaydi. Siz nafsingizga to'g'rilashingiz kerak. Siz masalan mashina minishda gazni esda yurishini, tormozni esda bosishini va hokazosini ta'limotini bilasiz, o'sha ta'limot bo'yicha boshqarishingiz oson ketasiz. Lekin o'zimcha nima qilayekin desangiz boshqara olmaysiz. Nafsni deyishda birinchisi o'sha nafs tarbiyasi degan ta'limotlar asosida va shariatga amal qilish. Masalan namozga aytdim, kimdir dangasalik qilishi mumkin.
Nefsiz uhla deyişin mümkün. Turas, farz bacaramayız. Doğru mu? Kudu şu tarzda rozanı tutmasından yesem şey deyişin mümkün kimidir nefse? Yo farz de tutar. Yani şu tarzda şeriyet ki amal kılış arkayı nefs başkarlı. Eğer amal kılmasız nefs başkarlı bu. Bırakıya nisbeten gazabını yut. Yani şeriyetini yut. Yamanlık ki yaşlı kaytar. Mana shu ko'rsatmalarga amal qilib borsangiz, nafsingiz chegarada turadingiz. Siz uni chetlab o'tasiz, yo o'rganmaysiz, mensimaysiz, ana undan keyin nafs hakalaga o'tadi. Ikkinchisi nafsini tarbiyasi uchun Allohdan yordam so'raydi. Ashoyihlardan biri bir kuni shogirdlariga aytibdi. Yo'lda ketyasang, bu cho'ponning iti seni quvlab qoldi. Nima qilasan? Haydayman debdi. A u seni quvlayapti-ku. U katta it. Haydiyenin yakışma yaptı, senge taşına yaptı. Ne kadar? Bir yağış, yağış bulan grup salama. Yağış tapanma sen ki. Taş bular, taş atıp haydiyem. Taşan bulmasa ki. Ne kadar? Şimdi şagir toktap vardı. Ustaz'a etmiş ki, bunu İbn-i Cavzi nümede kettirgenler. Telbisli İblis'te kettirgen. Onda asan yolu var ki. Çobanga itini al desen bo'lmaydi. İtini al desen o bir kere dedi. Ha? Desa darok joyiga qaytadi, to'g'rimi? Nafsni yaratgan zotni o'zidan so'raysan, keyin joyiga tushadi. O'zidan so'ra. Ya Alloh, men nafsimni yenga olmayapman, o'zing yetar. Ramazon bo'lib ketadilar. Bir qo'shnimiz bor edi deydilar. Ko'p ichkilikka berilganlar deydi. Lekin içkiliği yaman diye bilirdi. Kaytanmasıdır. Şişen hücum alıp dedim. Ya Allah, ya Allah, bu yamanlığını bilemem. Benim küçüğüm yetmeyordu bundan kurtulmuşken. Lekin senin için. Senin kurtulur mu istemem beni bundan? Değil. Şu adam aranı taşıp evliyalar katarıya koşuldu. Veliler katarıya koşuldu. Biz nefsimizin cilavlanışını özümüz istemeyiz. Allah'tan da soramayız şunu. Nefsimiz cilavlanırsa ne madur menfaatlarımız ketip kaladı mı? Kibirimiz çüşüp kaladı mı? Degen taşımışımız falan çaldı da pas ketip kalamam mıken? Degen nerse bizi tohtatadı. Ya çünkü yarışa oladı, oladı. Siz nefsinin cilavını Allah'tan sorayın. Onu halkan değil, yerini teyit edip geçişe hem razı bulayım. Bu oldu Allah razı inşallah. Hidayet verin. Rahman, nasını cilavla gelirler safıdan? İyiyim, boşuna kimi korasın? Aslan Faruk Sayıf'ın aydın. Ben, ben bir de özüm, lafsını hakiki cilavla gelen kişi, közüm bilen körgenim, Şeyh Hazreti. Elbette onge... Bu kişi de ben köp güzeltim. Ve o kişinin esası yutuğu hemşin değil. Çünkü nefs hatayı köp abaratsız. İn hatanın nümesi, menbesi nefs bu. O siz gözünüzü aklaşken, nefs sizge hakele götürdü, şeytan akla beredi. Şeytan adeta akla beredi halas. Lekin istav için derse nefs buladı. Hem adamlar şeytan götürün giydi, ayıptı. Şeytan, ve zeyyene lehumu şeytanu a'malehum. Allah Kur'an'da şeytanını tarifle gendi. Şeytan ulargi amelini çırali görse. Şeytanın işi sizge işiniz, özünüzü, hareketinizi akla veriş. Özü buna kadar dedi, yok. Sen buna kıkmak şeydin ki, özü aynı kadar dedi. Buna kadar. Yani aklağını şeytan hakkıyla. Lekin, o aklağının aslındaki istek, nefsini ki böyle. Eğer nefs istemezse şeytan aklaşı ki hacet kalmaydı. Özü senin çerçeğine dedin de, özü senin yaman adamazsan ki, ondan bundan, o şeytanın maskesiz. İstek, o nefsini ki böyle. Nefsini terbiye kılırsız, şeytan geç kalmaydı. Oşun için şeytan, men hali bu adamlarını adaştıramen, ben de derim dediğim de Allah Subhanahu ve Teala şeytan gayet edin. İnne ibadî leyse leke aleyhim sultan. Şeytan, ey şeytan, bendelerin üstünde seni hükümlenmezsin. İlle meni tebaake minel gâmin. Senge ergeçken yoldan az gönder, özü seni kim? İlle ibadike, şeytan özü ayet edin. İlle ibadike minhum muhlasin. Ey Allah, men bendelerine vasfese kalemel, lakin muhlus bendelerine küçüm yetmeyin. Allah ki yüzlenen kişiden şeytan kaçar. Küçü yetmeydi. Ben de özü isteydi.
Bende şu ihtiyar için cevap veriyoruz. Allah'ın yolunu terledi mi? Şeytanın yolunu terledi mi? Özü terledi. Hmm. Terlegenden ki o cevabını veriyor. Rahman sizge. Şeyh Hazretleri en çok kitabı yazgın İslam alımlardan biri. Uzbek İslam alımlardan biri. Ne ki hazır kitabı yazarken ahli ilimlerimiz yok. Bak hazır yazgın yaptı. Alımlar yazgın yaptı. Yani Hazret... Siz de anlayın. Allah bergen güzel ilminiz var. Cüdü güzel natıklı ilminiz var. Kitabınız yok. Belki vardır. Ben okumak yandırım. 10 yakınca kitap var. 10 yakın kitap yazgın. Şimdi yine yazgınlarım var. Çıkıp kalabildi daha az. Şimdi hani numaralar hakkında yazgın. Hazır. Biraz doktorla için yazıyorum. Musafirler tarihi ait. Bir kitap buladı inşallah. İnşallah. Kim Hazreti Navai örgen işte sarı diyen bir kitap boşta gelmez. Var ya çünkü hoşlayan kitaplar var. Navai'de örgen ki en kat ilmin gez şu kadar kadar. Navai Hazretleri. Ha, Navai. Navai'den köpün arası örgen. Hazreti Navai'de. Dengiz köyünde bu işte. Köpün arası alası. Hazreti Navai'den en katta ala diyenler siz nefaset. Hemen arasında güzellik nefasat var. Münacatı da hem, tabırı da hem, hemmesi de. Şuna ne, rahmat sizge. Taşrifizden kursan buldum. Azlar sizge, şerrin kaysa noktasını buluşunuzdan kat'i nazar. Biz bir noktada uçuruşamız, bu kamilerin istedilerini bayrak et, insta like edin, sohbet hoşumuz. İslam alımlardan biri, Hasan Khan, Yahyo, Abdülmacid buldum. Minnadorchilik bildiraman. Ve uzak yıllarda onda manam kub, seferlerde buldum ve Allah kuningga solgan qadam qalam deb aytdim. Shuni kitob qilganman sizga savob ham bir fikrlaringiz aytsangiz juda xursand bo'laman. Inshaalloh rahmat. Bir ko'z yugurtirasiz. Xo'p, rahmat. Qalb uyg'onishi deb nomladik va hozir uchrashuv manzilimiz bu Rasada restorani va ulardan bizga maxsus bir ehtirom bor ekan. Bilmadim nima. Minnatdorman kelganingizdan va xursand bo'ldim. Juda go'zal yerlaringizga ulashdingiz. Menimcha salomat bo'ling. Juda ko'pchilik o'ziga kerakli bo'lgan savollarni oldi, savollarga javob oldi. Shu o'rinda ham yana so'rashdi, mana Koreyadan sizga salom yo'llashyapti. Eng sevgan 3 ta kitobingizni tavsiya qilar ekansiz. Ilhomjondan savol. Endi 3 ta mavzuda bo'lsa, adabiyotdan o'tgan kunlarni o'zim yaxshi ko'raman. Ya'ni o'ziga yarasha manfaat asosiz bo'ladi. Til, asosiy til go'zalligi, ba'zi bir muomala madaniyatlari borasida. Ikkinchisi ruhiy tarbiya kitobi, Hazrat kitoblaridan. Rahmat. Uchinchisi o'z birinchisi Qur'on desam bo'lardi. Qur'oni Karim. Keyin Hazrat ruhiy tarbiya, keyin o'tgan kunlar. Rahmat sizga kattakon. Mana Rasada restorandan sizga maxsus sovg'a. Rahmat. Assalomu alaykum. Rahmat. Restoranimizga mehmonxonamizga xush kelibsiz. Hozir narsa ham shu esdaligiga deb. Mana. Hali olgan bu qabul qilasiz. Rahmat. Mana shu Azal suhbatdoshimiz Hasanxon Yahyo Abdulmajid bo'ldi. Minnatdorchilik bildiramiz. Uchrashuv manzilimiz Rasada restoranidan. Rahmat. Alloh xayr qilsin. Oilangiz bilan mehmonxonaga kelib, inshaalloh rahmat sizga. Minnatdorchilik bildiramiz va tugadi suhbat. Suhbatimiz tugadi. Ramazon-i Sharif bir juda go'zal tilaklar bildirsangiz, shu bilan xayrlashamiz. Xo'p. Tinglovchilarimizga tashakkur. Agar ularga biror foydali ma'nolarni ulasha olgan bo'lsam, inshaalloh shuni savobidan umidvorman. Kamchiliklarimizni bandalik nuqsoni deb biladilar. Va hammalarga Ramazonlar muborak, kelayotgan hayitlar muborak. Elimiz, yurtimiz hamisha tinch, omon. Xalqimiz hayoti farovon. Kelajagimiz oldindan da afzal bo'lishini Alloh o'zi nasib etsin. Barchalariga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Musofirlarga ham. Musofirlarni Alloh safarlarini behatar qilsin. Qayerda bo'lmasinlar, Allohning panohati bo'lsinlar. Mana dunyoda ba'zi bir joylarda notinchliklar, besaramjonliklar bo'lyapti. Alloh subhanahu va taolo ularga o'zi panoh berib dunyoning sinovlari o'tadi.
inşallah mümin kişi manzilge yetedi. Asası iman salamlardı. Yeten sıhhatlikte Allah özü hammelerinden özünü panahında esrasın.